Мошенник larga aldanib qolmang. Manda shunaqa xislat bor: qachon yuzma yuz ko'rishaman, yuzma yuz gaplashaman, o'shandan keyin gapiraman, konsultatsiya beraman. Man гель sotmayman, man область larga hech narsa tarqatmayman, shuni bilib qo'ying. Man ahmoq emasman va qadrini yerga urgan ginekolog emasman. Mana pul oldingiz, noinsof ekansiz, kartamga qaytarib bering degan directimga savollar bilan kelishyapti. Ayollar, pishiq bo'linglar, o'tkir bo'linglar. Atrofingda kim yuryapti, kim bilan gaplashyapsiz, qanaqa nomerdan chiqishyapti sizga, qanaqa papkalar jo'natishyapti, nima deyishyapti, juda pishiq bo'lish kerak. Shu uchun bizni nomimizdan chiqib sizga konsultatsiya beraman, kanalim bor, mana karta raqamiga pul tashlab bering, sizga konsultatsiya beramiz yoki доставка larimiz bor degan ahmoqlarga umuman ishonmang. Hozir atrofimizda shunaqa ahmoqlar juda ko'payib ketgan. Тем более Toshkent sharoitida hamma insonlar pishiq, ularga ishonib qolmaydi. Ishonuvchan odamlar bu область da. Shaxsan men ginekolog to yuzma yuz ko'rmagunimcha hech kimga hech qanday gap gapirmayman.